O'rmonzorda duv-duv gap. Eshak konsert berarmish. Bu tadbirga hattoki janob Sher ham kelarmish. Afishalar To'qayning har chetiga osilgan, bariga O'rmonnavo tamg'asi ham bosilgan. Reklamada ko'klarga ko'tarilgan eshakvoy, o'rmon alxi, konsertni sog'ingansiz hoynahoy, el tanigan hayvonda, xushovoz va hokazo. Siz uchun kuylar eshak, tanida jon borki to. Litsenziyasi bor emish. Oddiy emas, oliysi. Rasmlardan ko'z quvunar, kuchli ekan homiysi. To'qay kassalarida bilet narxi osmonda. Ilgari bunday konsert bo'lmagandi o'rmonda. Hamma hayron. Qandaydir el bilmagan bir hofiz qachon bo'lgan To'qayda xizmat ko'rsatgan artist. Hey! Ayiq dedi. E? Bu qanaqasi o'rtoqlar? Eshakvoy ijodidan nega bizlar bexabar? Tanishman ko'p hofizlar bilan, bunaqasini bilmasdim biroq. Jahl bilan telefon chiqarib yuqoriga qildi qo'ng'iroq. Alo. Assalomu alaykum. Yo'lbarsjon aka. Yuqorida juda katta amaldordirsiz. Eshak degan ashulachini ijodidan xabardordirsiz. Rasmin ko'rdim, antiqa nusxa, shalpan quloq, kallasi taxir. Ovozingizni o'chiring, jim. Devorda ham quloq bor axir. Yo zaring bo'lsin yoki zo'ring. Qismat toshi xo'p bebosh ekan. O'sha eshakni qaynotasi Sher akamga sinfdosh ekan. Tunov kuni meni chaqirib, shu bolani o'stir dedilar. Ovozini reklama qilib bir konsert uyushtir dedilar. Xullas kalom, hammani yig'ib tomoshaga olib borasiz. Bormaganlar ro'yxatini tuzib keyin menga hisob berasiz. Xo'p dedi-yu, ayiq shu zahot hayvonlarni yig'di maydonga, saf tortishib so'qmoq yoqalab yo'l oldilar O'rmonistonga. O'rmoniston bu bir muhtasham dabdabali san'at saroyi, usti gumbaz, osti oq marmar, qasrlarga tengdir chiroyi. Bu saroyda ilgari ko'plab hayvondalar konsert berardi. Ularni ko'rgani saroyga butun o'rmon ko'chib kelardi. Mana bugun Eshakvoyga ham nasib etmiş shunday imkon. Konsert zali bezatilgan, xo'p. Qandingni ur, yasha eshakjon. Oldi o'rindiqlarga eshak qondoshlarini taklif qilibdi. Zalning yarmi forum kiyingan uzun quloqlarga to'libdi. Balkon to'la mayda chuydalar, bo'yma-bo'y, safma-saf terilgan. Yo'lbars hukmi bilan maktab u bog'chalardan olib kelingan. Xullas kalom, bir mahal parda ko'tarilib, quyon chiqib keldi jonsarak. Sahnada esa xonanda-yu sozandadan yo'q edi darak. Keyin bilsak, taqdir eshakni achinarli kuyga solibdi. Kelib-kelib konsert paytida mini diska o'chib qolibdi. Qissadan qissa shuki, do'stim, qiyin ishga aslo qo'l urma. Jonli qo'shiq aytolmasang, bekor harakat qilib yurma. Bravo! Rahmat.